Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biz sizlar bilan ekran qarshisida ko'rgan turib o'yiningizni o'ynab ko'ramiz. O'yinni ismi Havolada bo'ladi, описание da bo'ladi. Xo'sh, o'yinni qachon yasaganim esimda yo'q. Men buni kech o'ynadim. Nima qilishga hayronman o'zi aslida. Mayda chuyda ishlarni qilib yuraveramiz. Kuching bormi, duxing bormi, ke. Ke bu yoqqa duxing bormi, dux bormi? Yonimda yana bir kishi bor, u mening ukam. Da, ke, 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 okey. Aytib qo'yay, qutqaruvchilar bormi? Yo'q. Qochirishga uyga kiraman, yashirinaman. Otdan kerak. 3gacha saguncha vaqt sizga. 1, 2, 3, xayr bolam. Kel, duxing bormi, ichkari chopaman yo'q. Kravat yo'q lekin. Nima qilmoqchi edim? Mening sandig'im. Hozir boshqachasiga gaplashamiz. Hozir biz sen bilan boshqachasiga gaplashamiz. Xo'sh. Qani, epli pichoq qani? Topdim ya. Hozir sen pichoqlayman, jiyan. Mana chekak eng kerakli joyga qo'yamiz. Sen bilgansan har doim. Sen gaz yo'qsan. Tashlab qo'yaylik buni. Qayerga qo'ysa, mayli bo'ling. Qani xalaqit ber ekan. Bunda o'tirmanglar, ketdik. Konisan, ey konnichiwa. Odam yalang'ochligini men bilib, Kunda takka tak. Yo'q, duyanib olgan qani. Makiyaj qilgan. Tursigiz qani, brat? To'g'riyapti, brat. Tursigiz qani? Magiya. Pastga qarash kerak, o'tirib. Ishdan ichiga yashinib degandim. Qani menda nima bor? Bu safar ko'p, 2 soat suv. Taxta bor ekan-ku. Taxta. Biz ishimizni davom ettiramiz. Uni rivojlantiramiz. Qani, o'tda. Tak. Texnologiya. Tak. Oh my god. Oh wow. Wow. Bunaqa men jonga tegdi-ku. Ashaqa agar qutib qo'yaolmasam, bir-bir xafa qilaman lekin. Qochib tur. Yasa. Yashamas ekanman. Afsus. Tushib ketma, jiyan. Tavba, jiyan. Tasha, qo'y. Qayerga qo'ysan? Voy, bilmaysan bir. O, ana chiroyli bo'lyapti. Uchamisan, ucha bo'lyapti. Nimaga yasayotganimni o'zim ham bilmayman. Qiziqish tug'ildi. Ana yetimlar meni quvlab yurganini, bu aslida o'shalarning uyi edi. Undan tortib olib o'zim yaxshilab yasayapman. Yangi yetimlar uy oladi, yasashni boshlaydi. Keyin esa yana olishadi. Boshqa olishadi. Keyin nima boradi? Keyin esa nima bo'lishini bilmayman. Ya qiziq emas menga nima qilishadi, qayda turishadi, lekin men o'zimga ucha topdim. Nafik. Ko'zim yo'q. Asha ko'cha demaydi. Qani qayerdan urinib ko'ramiz. Bo'lika. Bir zamon fillar. Tommisan, tom bo'ldi. Naf. Bunaqa mana eshik. Xo'sh, biroz endi qo'loving. Aytgan gaping bittasi ma'noli chiqayaptimi, jiyan? Men perfect qilaman. Yaki ko'tingdan tishlayman. Otmi? Zebra. Nima degan ovoz chiqaryapti? Zebra bu yoqqa. Ha. Qochma. Ha. Qitamanlar. Ya'ni odam bor ekan. Hozir chopamiz uni ham. Go'sht, go'sht, go'sht. Ey jalab. Soat nechi bo'ldi? Jang boshlading, нафиг. Mushlab yetib qitaman sen haromim. Juda ajoyib narsa bor. Sandiq. Aka, boltangiz bormi? Yo, mana buningizdan bolta yasab olay. Hayolni buzmaymiz, jigarlar. Xo'sh, birinchi ochada aslida Green o'yin chiqarmoqchi edim. Keyin men tushunib yetdim, boksyorlik qobiliyatim juda ham kuchli-ku, o'shaning uchun shu o'yinni ishlatishga qaror qildim, yaki. Keyingi o'yinimiz. Ha, cho'chqa, baqirma. Oy, cho'chqani. Cho'chqa o'yini ko'ramiz. Cho'chqa go'shtini olib, ha, bu cho'chqacha, qani go'shti bormi? Go'sht bor. Lekin bittasida o'yinni nimasini xato qilishgan. Cho'chqani go'shti ham hamma go'shtlar bir xil, bir go'l. Ajratib bo'lmaydi. Lekin Minecraftda boshqa go'sht bo'lardi. Minecrafting ham, Adhar crafting ham. Minecraft chiqish niyatimdan qaytdim, нафиг. Ya biz ham endi Minecraftda rasm qo'yamiz bugun. Endi Ha, biz rasm qo'yamiz albatta. Mana buni yasab olish kerak. Qani nima kerak bizga? Taxta, to'tin, tosh, po'tin. Po'tin bormi? Bor ekan. Nos qo'y. Nosingiz bor-a deydi. Nima edi? Ismi nima edi? Qo'lim to'g'ri. Nosingiz bor-a. Bo'lmasayam bir qo'lim bering. Balandroq so'yla. Bo'lgandi. Xo'sh, o'g'lim tog'a, nosingiz bor-a. Bo'lmasayam bir chindim bering. Yomonda. To'g'ri, to'g'ri. Bir qo'lim iltimos bera olasizmi? Uvlama, bo'rimisan birga. Inglizchasiga kamera nima degan bilasan? Koreys degani. Qarashsan? Qarashsan degan. Japoncha degani. Ruschasi nima degan kebori? Shuni kommentda yozib tashlamiz. Cheburi inglizchasiga o'zi tushunolmay sen gajurmisan? Meni hozir bitta fikrim bor. Menda 31 ta tillo bor ekan, mana bu tilloga almashaymi? Vau. Tillo bobo, asal bobo, shakar bobo, ayar bobo. Qani bu yerda nima bor? Ya, 8 soatdan ishlayapmiz. Bo'ldi, men boshqa davlatga ketaman. Men uchaman. Qayerga boray? Mana bu Men G'ulom tog'aning uyi. G'ulom tog'a. Nosiz bormi? G'ulom tog'a sheri ekan-ku, bilyapti. Qani G'ulom tog'a? Vau. I, tashlay tupuringdan qo'y. Ha, mana tupuribdi. Yo, mana tupuribdi 4-5 marta o'sha. Bosib ketdim, bilyapti. San haromlarni yiqitaman men. Sendan alohida qabila. Bu yerda 3 ta qabila bor. Xo'sh, men birinchi qabila, yo'q, men 3 qabilaman. Ishlataymi? Yo'q, yo'q. Bu yerlarda aylanganda foyda yo'q. Bu yerda 3 ta qabila bor. Men 4-qabila bo'lganligim uchun ham eng past menman bu yerda. Hali endi rivojlanayotganman. Bular shu darajada rivojlangan, uni qarang. Voy, vo. Boya o'ldirdim qabilani yarim a'zosini. O'yinni yaxshi yaratishgani u normalniy o'yin lekin. Lekin bitta joyda xato qilishgan. O'yinning nimalari juda ham katta. Kuchayish juda ham yuqori kuchaysa bo'ladi. Ey, ana boshdan boshlab katta uy qilib yuborsa bo'ladi. Vo. Hozircha uning niyatida emasman. Lekin urinib ko'rishimiz mumkin. Balki fikrim o'zgarar. Bu meni fikrim. Men keyingi o'yinimizni o'ynash uchun vaqt yo'q. Men hozir nima qilmoqchi edim? Eshitma, mayli, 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 eshitma, mayli. Men hozir mana buni ichida qaramoqchi edim. Nimadirga harakat qilmoqchi edim, bilyapti. Nimadir kam chiqyapti-da. Qani, ketdi-da, bilyapti. Bu yoqni qaraymiz. Bu yoqni qaraymiz. Bu yoqni qaraymiz. Nimadir qilmoqchi edim. Ha, uyni tashlab ketmoqchi edim. Ey, adashib tirmanyapman. Qani, o'sha yerda mana bunday qilib olishimiz kerak. Mana bunday qilib olishimiz kerak. Jalla. Cho'k, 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 cho'k. Nechta to'xta, to'xta. Liban to'xta. E. Jiyan so'kma. Gunohi bor. Bechora. Asal. Merhaba. Shakar, asal, shakar deydimi? E, sevgiling ismini aytma, jiyan. Qiynalib ketasan bir umr. Bile, menga bolta kerak a. Ikkita bolta. Ha, pish. E, bile, boltaga ham narsalarim yetmayapti. Qanchalik darajada azoblaning. Ertagacha. Ha, hozir mana bularni taxtasi olamiz. Olish yo'q. Как раз bizaga shunaqa narsa kerak. Bir sur. Bu yoq bir sur. Chiq, qani endi nechta taxta bo'ldi? Bilasiz. Shunga tashlab Bir tiyinga qimmat bo'ldi. Ha, mana shu yerda taxta topdim bo'ldi. O, anavi meniki emas. 5 kun yasadi. Ha, o'yinda, hayotda. Tepaga qarasak, tepada Bluetooth. Okey, endi bu sizlarga kerak bo'lmaydi, bu meniki endi. Xayr. Odamni ham yesaydik. Nima sen yeysan go'shtini, kiyimini olasan. G'ulam, To'shak ochamiz. g'ulam tag'a, nasiz bor ha. Bilyat, nimalar qildim? Xo'sh, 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 xo'sh. Bir sichganni eshitib qoldim. Odam sichibdi. Opa. Ben böyle qiziqayapman. Shuncha odam o'ynashadi, lekin nega tualet yo'q o'yinda? Ey, fanta ichgandan keyin kerak bo'ladi. Uyingda fanta ichmaysan-ku, deya. Ha, daraxt tagiga sichib ketadi. Men tushundim. Daraxt Bilyat. tagiga sichib ketganini tushundim. Ey, нормально biz biroz bunday серьезный bir videodasan, jiyan. Ay, video to'xtab qolibdi. Ya, qo'ydi. Adam qo'ydi. Qani, mana buni kesamiz endi. 10 ming qildik. Taq $100, chaq $500. Bittasini hisob chiqyapman. Hozir Ana shu yerdan osha olaman, bilay. Bilay, uyni eng yomon tomoni bitta narsani o'ylashmagan, sakrash tugmasini qo'yishmagan. Sakrab bo'lmaydi. Voy, bu jonim, sakrash bo'lganda yomon zo'r bo'ladi. Men shunaqa o'yinlarga ancha oldin qiziqqanman va juda ham ko'p natijalarga erishganman. Любой o'yinlarini o'ynab chiqqanman. Kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Xohlagan o'yinlaringizni o'ynab ko'ramiz. Agar videoni kim ko'rgan bo'lsa, Bu yerda nima bor ekan? Ay, ana shu yerda uycha qilib olaman men. Qizil daraxtni kim ko'rgan? Shuni chiqqan ana shu qiz. Ana shu yerda ana shu uy uycha qilaman. Yo'q, mana shu zo'r ekan mana. Ana shu yerda uycha bo'ladi. Shunday chiqaman. Bu yerda tualet qilamiz. G'ulom tog'a tosh bor ekan. Davay, zirpi. Toshdan nusxa. Faqat men bu videoni ko'rayotganlarga Bila, odam susayapti endi. Suv qayerdan topaman? Shunday ish yomon. qilib daryoni suvini ichmang. Nimaga? Chunki daryoga kimdir yeb ketgan bo'ladi, keyin ichgandan keyin esa. Ichib bo'lmaydi shundoq ham, bila. A, bular Sal Juma bilan to'g'ri ketgandik. O'sha payt o'g'il kelayotgandi. Qistir sen Qizlar kelayotgandi. Qistir. Qizlar kelayotgan. Jim. Men qo'shiladigan hozir. Qistir qo'shiq aytgani ham kerak emas, kuylagani ham kerak emas, sayragani ham kerak Hozircha emas. ochiqmikan men bilmayapman. To'g'ri dedim men senga harom. Bu sekin odam. Qistir. Pardon. Ha, shu yerda o't bor ekan. Yurish kerak shu. Ha. Ko'taramiz buni. Jiyan. Go'shting bormi? Ha, odam go'shti shirin bo'ladi, jiyan. Ey, бля. Nima bor ekan? Shuna qarasam, odam ichida go'sht bor ekan, kesib oldim dumbasidan. Odam Yumshoq joy. Po'ston kessang, nima bo'lishini bilmaydi. Odam yumshoq joydan kesib oldim, бля. Odam bechora baqiryapti, voy, yumshoq joydan kesib ketdi. Daraxt chopamiz, бля. Rivojlanishga juda ham ko'p e'tibor beryapti. Helikopter kelgan. Ey, ana kemada qochamiz. Vau. Aa, sani ham polti. Zapoymiz. Qanday yo'q ketamiz sandiqni? Ochilsiz. Onang yag'irlaymiz. Yo'q, yo'q ekan. O'g'irlab ketishibdi. Sandiqni mana bu yerda nimadir bor ekan, men ko'rib qoldim. Qarta bor ekan. Ana shu yerda o'tib bordi. Hozir chiqdi o'zi ham. Yurib ketayotgan paytda. Yer tagidan ko'paladim de. Helikopter военный корабль. Shunisi qaranglar. Vau. Qish yo'q. Ichib oldim bu alkashni. Ana qayerga boraman? Ha, mana shu yerga kirsam bo'ladi. Yasaymiz. Tez kirib kerak. Nima ekan? Bugundan boshlab men Qochirman demak. Yo'q. Molni o'ldirib ketishdi. Hech kelib xato qo'ydim. Molni shoxi ko'p. Mol kallasi. Sigirmaydi molni nima Bu endi bizning qabila. Cho'ta qiyshiq qo'yganimni endi sezdim. Uyni bitta muammoli joyi qiyshiq qo'ygandan keyin to'g'rilashni qo'yishmagan. Yosh ekan, mol. Hali bir 5 oylikka o'xshabdi, 7 oylikka o'xshabdi. Qisqar 20 minut bilyapti. Kimdir orqadan so'yyapti meni. Qani uday qilish bor ekan, lekin joyidan silkitish yo'q ekan. O'ylashmaganda, bilyapti. Nima qanday joydan man silkitib Misrga ketdi. Juda qimmat adashma. edi. Ha, bilaman. Juda qimmat. Vau, peshonangni o'pamaysan. Endi men alohida qabilaman nahvi yaqinlashgan shu. Qani meni qabilam nimasi ekan? Bu qani bu nima bu shaqo? Vau, burni teshik katta ekan. Bu menimcha buqa bo'lsa kerak, buqa qabilasidan. Bu esa Bilyapti, yo'qmayapti. Jonim ketyapti. Nima bor yeyishga? Pomidor pishgan bo'lishi kerak. Vau. Qip-qizil pomidor. Lekin hech kim ichmagan, lekin qip-qizil pomidor. To'xta, yeymiz o'zi pomidorni. Hop, ana. Ana suvsizlik ham bosildi. Mana buni bitta yeb bor. Yana nima? Yana yeyishga nima bor? Uyni nimada xatolik bor-da? To'ydingmi jiyan? Odam ko'rib qoladi. To'xta. Odam qiynalyapti cho't. Tomog'iga tiqildi go'sht. Mana olib qo'yamiz yonimizga. Aptechka olamiz yonimizga, ularni tashlaymiz. Ketdik, bitta joyga borib kelamiz endi. Yana bu yerda ekan. Agar men nima bo'lganimda shu hayotda tushgan ana shuni taxtadan so'kardim. Bolg'a bilan taq taq qilib bilyapti. Nima bu? Adash biz bezga bosib qo'yibmiz, kimdir bizni o'ldirmoqchi bo'lyapti. Qaroqchi aka. Akam mani. Nima bo'ldi o'zi? Bu pastda biza bir chaqma. Voy tog'angni nima qilamiz? Ana shunaqa biramiz yo'q. Hozir men juda ham katta imkoniyatlarga egaman. Shuni bilgan holatda ana shu yoqqa borib qolamiz. That is Spider-Man. Spider-Man. Dariji. Spider-Man haqida ketyapti bu. Gap, shit, exactly Spider-Man. Xo'sh, qayerga tushdik endi bizlar? Xo'sh, vatan, vatan. Voy, Amerikaga tushibmiz bular. Amerikani bosib olaman, нахуй. Qilcha sinabmiz-ku. Menga qo'ltig'im. Kimdir bizani bosib oladi. Biri o'tar, yo'q ekan. Hozir menda reja bor. Men hozir mablag' qo'liga tushmasdan yashirincha o'tirib, O'tish bor ekan. yashirinib boraman. Va davlat to'xtagani mana bu qilich yasasam bo'lar men. Aqllimanda, бля. Qilichmi? Pichoq, yonboshi. Taqib qilgan qo'lingga. Hoppa, bu nechta uryapti? Bu nechta uryapti? Bu nechta uryapti? Bu nechta uryapti? Bir tiyin. Da, odam kallasiga uramiz. Hech kirib bo'lmaydi. Adolatni kirib bo'lmaydi bizga. Sakrash yo'q deyapman men hozir. Bu yerga kelsan haromni so'yaman. Kulab davom etdi. Bu haromni qo'lida qilich bor-ku, блядь. Orqaga, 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 orqaga. Orqaga. Oldinga, orqaga yopishtiraman нахуй. Ma, ipli menga urdimi? Menga urdingmi sen? Qanaqasiga duxing yetdi menga urishga? Deyapti. Yo'q, ishlar bor ekan lekin. Oo. Bumaga bor ekan. Endi chiqamiz. Rostdan bumaga chiqdi lekin. Qolib ketibdi. Hozir tualet bor ekanmi bu yerda? Okey, meni ko'rmang, iltimos, ko'tim archishga biror joy qidiryapti. Tualetingiz bormi, брат lar? Ishlatib turaman. Tualet yo'q ekan bu yerda. Sandiq ichida $100 pul bor. Men bilaman-da. Aytdim. Deb birak narsalar chiqdi o'zi. Bitta ikkita sumka, bitta eshak, go'shtidan narsa. Anida ham yana bitta bor ekan, eshakka boraman. Kechalik odam bor ekan. Qo'rqyapti. Odam kuzatamiz. Ishda nima bor? Odam kuzatamiz biroz vaqt. Ha, uch yoqmayapti menga mana. Yoki нахуй. Duxbormi? Duxbormi? Qo'rqyapsan. Qo'rqyapsanmi? Mendan qo'rqasan. Meni kuchim bilmabsan sen. Ikkita yopishtiraman, yiqitaman. Bechora. No. O'sha joyga qanday chiqding? Sirtganmi o'sha joyga? Ey! Ey jalla. Sen harom виноват san hammasiga. Chapdan, o'ngdan, chapdan zarbalar. Yoqmayapti menga. Oyoq kiyimim sindi, блядь. Men buni yeb yuboraman, нахуй. Yeb yuboraman. Go'shtni qo'yaman, go'shtni yeb yuboraman. Itni qo'yaman, itni ham yeb yuboraman. Давай, jiyanlar, o'lmanglar. Qo'ltiq bormi senda, qo'ltiq? Tilla bor. Tillami? Hozir nimadir menga yoqmayapti hozir. Tosh uyga olib ketishim shartmi? Bo'lmagachi? Oyoq kiyim kiyib ol, jiyan. Nima? Ma jiyan, mana buni tasha, buni ol. Bo'lmagan tashlaymiz endi, iloj. Nima kerak? Daraxt. Go'sht kerak. Daraxt ketdi, jiyan. Bizlar boymiz. Yarim kilo tilla yalab ko'raymi? Tishlab ko'ray, aniq tillami bu? Qaytib bor bu yoqqa. Nosa bo'ldik. Uyga olib ketamiz. Yoki. Uramay chiqdi. Nima baqiribdi? Baqirma, harom, belingga chiqib olaman. Etakka chiqib kirib yurasan. Yeb boramiz. Ah canım. Ay götüm. Odam keldi, odam. Odam chilayapti. Tekst kelsa o'lim bog'i ketadi. Arqon. Qochdik. Men mana shu ham bo'shatib. Hozir nima bu? Vau, olamiz. Yana qayda bor go'sht, tekin go'sht. Odam kelyapti. Ah, jonim, ay jonim. Odam Hammangni bittada o'ldirsam ham rozi emasman. 58, 58, narsalar ketyapti. Ko'zda chiqarib tashlabdi. Chop qo'ydi. Tiqib qo'ydim bilmasam. Beliga qo'ltig'ini. Qaydadir his qilyapman, sandiq bor shu yerlarda. Uzoq emas unchalik. Yuragim aytyapti. Ochilmagan sandiqni his qilyapman. Sandiqni hidini his qilyapman. Kim bor? Ko'chqan ichidan nos chiqishi mumkin. Eski nosir dedi. Qo'shdik, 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 qo'shdik. Bor. Kattasi ham bor. G'olam tog'a, nosbora bo'lmasayam bir chindim. Nos bormi bas? Hashira, qo'lim yetadimi? Umar borda, Umar. Umar yomon, брат. Umar yomon. Man братишка lar ko'plik qilmaydimi? Iy Nos jalabiga. bermoqchi ular. Nos ber. Nos ber. Mushlab Nos ber, chiqaman. nos ber, nos ber, Mushlab nos ber. sikaman. Nos ber, nos ber, nos ber, nos ber, nos ber, nos ber. Ma jag'ingga. Nos ber. Iy jalab. Uch kishi bo'lib, bizlarni yiqmoqchi. Dada. Dadajon. To'rt kishi bo'ldik. Dadajon. Ko'proq burish kerak ularni. Menda strategik reja bor. O'tirib turamiz u yerda. Mana shu yerga. Ata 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 ata. Ata. Menda G'ulom tog'a bor. Ha, bitta yeb olamiz, bosamiz. Nimaga yedingizmi? Bu menga yemabman, jiyan, аптечка yedim нафиг. Ey, 3ga 1 hisob emas. Man teshaman. Teshaman 3ga 1 bo'lsa ham. Bittalab miyangga qo'l qolarim. Hey jiyan, buyaki, buyaki. Bir qo'limda hech narsa yo'q. Dada. Братишка lar, meni tinch qo'ysanglar $100 beraman. Qani nima bor bularni urushga? Qo'ltig'im ham yo'q ekan. Senlar yirtaman, qarab turlaring, bir kun ham chidamaysanlar. Meni aytdi desanglar. Bir 5 ta cho'p yig'sak, biz уже kuchlimiz. Aka, qilichingiz bormi? Qilich ber. Бумага. Бумага bor. Бумага bilan ko'zini baylasak, Ko'zini baylash kerak. Ko'ti baylanmaydi bilan ko'ti yo'q o'tda. O'tmay chiqib. O'tmay kerak bo'lsa. O'tmishda tilla olaman. Jiyanlarimiz tirili ekan. Hozir oldimda bir kishi bor, orqamdan yag'irlay. Bulbul tishlar ketdi, tishlamoqchi. Ishlar ketdi. Ikkita jon bilan biza uyga boramiz. To'xtanglar, dadamdan yordam so'rayman. Sana yirtadi, senlar pichoqlayman, hozir qarab turinglar, 20 minut. Dada. To'xta, bizlar дух bo'lmaymiz. Ke, дух ing bormi? Kuchukcha, ke. Keyin o'lib ketsoyda. Ke, buyog'i kuchukcha, дух bormi? Дух. O'lib ketarding. Дух bormi? Дух, дух. Дух laring yetami suvga kirishga? U yog'ingga qo'rqa. Ko'rdim endi biz har taraflama kuchli xunlardan. Sen nereye gidiyorsun? Qayerga ketib qolmasan sham. 20 minut chidab turinglar, nechta taxtam bor? Ikkita ekan. Yana ikkita taxta topay, senlar bilan gaplashaman. Chunki ikkita jonim bor. Yaqinlashmanglar нахуй. Teshaman. Akalar, kechiringlar, xato ish qilibman. Tur qochaman нахуй. Dad. Nima bor bu yerda? Taxta bu. Yo'q, yo'q ekan. Ikki shaftoli bu. Akalar, kechirmasanglar mana buni olib qochaman. Ursanglar o'laman. Assalomu alaykum. Akaga ishi Yana bitta emas, ikkita kerak menga. Kuchuk yo'qmi, bobik yo'qmi, ko'tni tishlaydigan, dumbani uzib oladigan. Odam bor ekan. Ha, dumbani uzmaydi u. Bir tishlaganda uzib oladigan. To'rtta bo'ldi, lekin bizlar Блин! Susuzlik boshlandi. O'ldim. Yo'q, yo'q, tezlik bilan аптечка mana bundan yeb, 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 yeb chiqib ket. Menda bu men. Senlarni yirtaman. Erta bo'lsam, kech bo'lsam, bo'lsang baribir. Tishlama. Go'shtingga qotma. Tishlamay tur. 75 jon bilan yutamiz. Hammani o'z joni o'ziga shirin, jigarlar, tishlamanglar. Ko'tim og'riydi axir. Urma. Oyog'im ketdi bu yoqqa. Hech kim chiqolmaydi. Kim bo'lsa chiqsin. E? Kelyapti. Ha, bu o'yinni xato qilishibdi. Odam tushunmaydi bu yerda. Hamma uylaringga bilbilcha. Ha, yeb bile talpami? 5-1. Yomon urdi. I, maska sindi. Maskamni sindirganing teshaman. Teshlaman, yaxshiyam, teshlaman, teshlaman. Shuni 2-3 круг to'laniq burada. Narsalari ochiq, sandiqlari ochiq, qachiq. So dashaq. Qochib ekanmiz, keyin ko'chamiz ochib qochib ekanmiz. Серьезно gapir, блядь. Turk gapirmanglar. Okey. Bo'ri bor kemada. Bo'ri emas bu. Oltin bor Yaki. ekan. Baqirmay. Qiz bolaga o'xshab baqiradi bu. Bizning sinfda qizlar shunday baqiradi. Chaqiladi. Ichida nimadirlar bor ekan, lekin Ikkita shaftoli bor ekan, olib qo'y. Tishlamanglar buni. Ko'timdan tishladi, his qildim nafsi. Qatapulta. Ha, dumbamdan 5 kilo go'sht yulib oldi. Ikkovi ikki tarafdan sakradi. Aka, tiqilib qoldingizmi? Yordam kerakmi? Yomon tishladiku, men sizga yordam bermoqchi edim. Afsus. 2 soatdan keyin. Sig'maysizlar ha shu yoqqa. Kelolmaysizlar javob gapimga. Yo'q, keladi. Bir kesada. Ha, bu menda. Voy bu. G'irt talpaku. Bomba bo'lsa shu yoqqa tashlasangiz gumur gum. Xo'sh. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Yor, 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 yor. Qisib o'tiramiz. O'zi qushga emas. Biz Hozir nimadandir voz kech deyapti menga. Ana, taqvola. Shaftolidan Yana nima kerak menga? Oltin qolib ketadi. Jiyan, hozir men senga bitta usul o'rgataman. Bitta mana bosib olasan. Biz talban qanday ish qilamiz? Bir kishi, 5 kishi, 10 kishi, 7 kishi, 8 kishi desa ham bo'ladi. Давай, uxlataman bittada. Bitta-bitta ket, jiyan. Vah, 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 vah. Ichib olsam bundan zo'r. Давай, ket, духи нету, пету, колбаса. Kaloriyasi kelyapti ana. E, onalaring yo'l topdinglarmi? E, ondan tog'ni teshigidan kirib keldi. Ular chet ellik qilishyapti, hisob emas. Salta bo'lyapti. Hamma Ko'timdan tishladi. Ko'timizdan tishlayapti. Ha, bu menda. Sizlar nima qila olasizlar? Anida go'sht bor ekan. Nerede beleş? Nerede beleş, oraya yerleş. Tez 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 tez. Yo'q, bana. Yo'q, bana bobo shakar. Hamma o'ldirabsan. Давай, kel, qaysing tuxum. Kechiring, брат, tishla. Tishlama. Ketdim. Bilbilim demadimda ish qilib. Kutdim man, kutdim, gaxaki. Uxladim, нахуй. Hamma odamlar o'ziga o'xshar ekan. Bulbulga o'xshar. Och mana buni. O'zini yedi. Bir o'ldirishdimi? Yo, uygi. Voy yuragim. Voy ichkarim. Ha, qayta tirilish bor ekan. Adob. Biza qayerda bo'ldik? Ha, O'zbekiston shahri turibdi. O'zbekiston vatanim, Toshkent qatag'im. O'zbekiston emas, men turkman jiyan. Hamma qochib qoldi. Брат lar, ko'timdan tishlamasanglar $100 beraman. Kim javob bera oladi? Men javob beraman. Xo'sh, bitim taklif qilaman. Yarim kilo go'sht beraman. Inshaalloh ustimga qarab kelyapti. 1 kilo go'sht beraman. Qo'limda bor, mana, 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 mana. Senga kerak emas, o'zimga kerak. 1 kilo go'sht qoldi. Necha kilo go'sht qoldi? Men hozir qayergadir bormoqchi edim-da. Qayoqqa borish kerak? Qayoqdalarga kerak Emas. edi. O'lib Donuz, cho'chqa bor ekan. donuz. Chayla. Ana shu cho'chqa sizlarga ushlab beraman. Maza qilib yeysanlar. Faqat menga tegmanglar. 3 kilo go'sht, 2 kilo go'sht, 2 kilo go'sht, 2 kilo go'sht. Vau. 8 kilo go'sht. Texnik nosozlik, men alpinistman men. Necha minut bo'ldi video? Бля, 34 minut. Video ikkinchi qismini kutib qolinglar. Mana bunga qo'lim yetadi tushgandan keyin. Opa. Videoni ikkinchi qismini hozir olamiz. Sizlar siqilmay turinglar. O'zi men ham xarobadan qochay. Ha, ushladi. Ronaldo uryapti nima yerda? Belimga urdi. Belim og'riyapti. Qornimga urdi. Qo'tam og'riyapti. Qani bu yerda nima bor? Opa. Mana yo'q. Mana bu nima? Mana tarelka, 100 yillik tarelka. Hozir sotsam milliarderman men. Muzeyga qo'yish kerak uni. A. Emas, qayerga olib keladi? Qattiqdan bilan. Qo'ltiqdan. Ya'ni biza so'kmaymiz, siz siqilmanglar. Biza qo'ltiqdan bilan. U mantiqiy. Bekora, bekora. Oh, jallat, ko'timdan yarim kilo go'sht kesib oldi. Hamma yumshoq joyga yopishadi. Qurtilish. Kesib olibdi. O'sha alam qilyapti. Sen haromlar kesar hozir, kutib turing. Bitta joyda aylanyapsan demanglar faqat. 12 marta aylandik. 12 sakkiz. Tuzuk edi. Pochta. Ikkinchi marta qaytib kelish. Aka, пух ni yebsizlar. Bu yerda yarta bor ekan, chiqma, jiyan. Jiyan, lekin ana shu yerdan sakrolmaysan. Men sakrasam sen Jaman. bir jiyan qaytib ayt. Jaman deb qo'shadi. Bir mana shu O'tgan kirib uyni ketsin. Yaratganni buvisini, tog'asini, ammasini, xolasini, buvijonisini, dodajonisini so'kmaymiz, hurmat qilamiz. Shuda sakrash qo'yishmaganda, блядь. Sakrash qo'shadi. Bir sakkiz круг bitta joyda aylangandan keyin aqlimga bitta fikr keldi, ana shu yerda o'tay dedim. Ichida turish kerak. Suvdan ichida. Давай, jigar, birga bir, давай. O'yam siz shu. Shapaloq. Chap taraf. O'ng taraf. Chap taraf. O'ng taraf. Chap taraf. Shaftali baba. O, yaxshiyam o'ldiribman, ichidan chiroyli narsa chiqdi. 8 soatdan beri bitta joyga aylan Shunda nimaga? 8 soatdan beri bitta joyga aylanganim alam qilyapti. Jon. Borishimizni yozib qo'yish kerak. Qayergadir borish kerak deb yuragim aytib turibdi, lekin qayerga borishni bilmayapman. Deb qo'shiq aytaman hozir. Okey. Mana shu yer tanish tuyulyapti чё-то. Do'nuz. Давай. Zaharimni sikaman hozir. Voy бля. Chim chim. Chim, gapirmaymiz. Quloq chekkasidan bitta, kallaga bitta, belga, qoringa ikkita. Ko'timdan tishli. Ey jallab. O'ldi, aka, kechiring. Odamni ikkita qasos olish uchun tayyorlagan kuchuk bor ekan. O'zi ham buyur bosar ekan ikkovi ham. Bosayapti. Yarim kilo go'sht beraman. Ha, video necha minut bo'libdi? Ha, video necha minut bo'lsa bo'lsin, jonim ketsin video uchun. Lekin ana shu yerdan qandaydir qilib yo'l topib chiqib ketish kerak. 8 soatdan beri bitta joyda aylanib aylanib nihoyat qidirgan joyimgacha yetib keldim. Urma, jiyan. Meni hozirgi niyatim tepadagi sandiqni ochib olish. Biz o'lmaganmiz. Давай, kellaring dux bormi? Dux berasanmi? Dux. Sizga bilan. Lekin kuchukni Hadi. Bo'ldi, men ketdim. Yarim kilo go'sht bermoqchi edim, agar menga tegmasanglar. Ha, 8 kilo go'sht kelyapti. Yes. Ay, тупик. Men тупик ka tushayotgan odam emasman. Yordam yo'lini topganman. Qo'ltiqni yelaring senlar. Video stopnitsa, yo, hozir nimaga borib kelay? Qayerda bitta bilib olaylik. Ha, bu yerdan ketganmiz. Izma-iz boramiz. Endi qayda? Ver topdik buni. Bo'ldi, endi videoni shu yerda Nuto pito stop nutta qilamiz. to'xtatamiz. Bo'pti, ikkinchi qismga ko'rish uchun Ikkinchi videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Ikkinchi qismni ko'rmoqchi bo'lsanglar, albatta kanalga obuna bo'lamiz va nima qilamiz? Like bosamiz. Va ikkinchi qism nechta laykdan keyin chiqadi? 100 ta. Mayli, 100 ta bo'lsa 100 ta. Mayli, xayr va omon bo'linglar, sog' bo'linglar, do'stlar.